Do'stlar, men sizlar bilan Shahruz Gamer, Kamina Kompot. Meni videolarim aktiv bo'lmayapti, do'stlar. Iltimos, o'zbek tilidagi kompotni tarjima qilyapman. Iltimos, sizlardan bitta like bosib obuna bo'linglar. Avvalgi qachon chiqargan videom 4 ta просмотр. Bugun men aytibdi, shaxtaga tushish kerakmi? Shunaqa deyapti-da. Hozir кирка larni olamizda, shaxtaga zingamiz, короче. Bu yerda non, biz ochib bo'lishimiz mumkin. Shuning uchun bizlarga non kerak bo'ladi. Birinchi non уже mana bu житель lar ham to'planishibdi. Ye ye ye. Assalomu alaykum, житель. Nima bo'lyapti bu yerda? Sandiqda nima bor? Ey, sandiqda nima bor? Hozir ko'rasan nima borligini. Tushundingmi? Kompot. Житель lar, hammangizlar bu yerda turibsizlar. Tab birovni qabrini ustida turgandek turibsizlar. Житель lar, sizlarga nima bo'lyapti? Sizlargacha mer, siz hozir men shaxtaga tushishim kerakmi shunda? Ha, shaxtadan bizlarga izumrudlar, olmoslar olib kelishing shart va zarur. Hozir kerakli instrumentlar bormi shuning uchun? Ha, shunaqa, lekin ehtiyot bo'lib ochishingni tavsiya qilaman. Hozir men buni ehtiyot qilib ochaman. Mer, lekin sen menga izumrudlar olib kelishni buyuruvding-ku. Ha, izumrudlar olib kelishingni buyurmadim. Ho, bularni rejasini men bilaman. Shuning uchun men bularni rejasini rasvo qilaman. Ha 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 ha. Ha, bularni qishlog'ini yo'q qilaman va o'zimniki qilib olaman. Ha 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 ha. Meni kuchimni ko'rmabdilar bular. Hozir meni kuchim hammada ham cheksiz bo'ladi. Shuning uchun men bularni qishlog'ini yo'q qilaman va kompotni ham o'zini ham yo'q qilaman. Bular meni kuchlarimni ko'rmabdi. Ha ha, qanchalik qishloq chiroyli. Hozir men ularni vayron qilaman. Ha ha ha, meni kerak sonimga kirmabdi bular. Ko'radi hali. Herobrine eng kuchli modman, tushundingmi? Kompotni ham yo'q qilib yuboraman. Kompot, nima bo'ldi? Bilmadim, bu birordandir shovqin chiqdimi, nima balo bo'ldi? Ну, bilmadim. Shuning uchun qo'rqmanglar, hammasi nazoratim ostida do'stlar. Kompot, bizlarga nima bo'ladi? Shaxtalar ham taho. Kompot, bizlarga yordam berishing shart. Так, buni проверка qilish kerak, проверка qilish kerak. Так, bu men nima balo izimdan yuguryapsizlar? Nima balo bo'ldi bu yerda? Men hozir shaxtaga tushishim kerakmi, maxtaga tushishim kerakmi? Hammasini keyin hal qilamiz. Shuning uchun men hozir bilmadim endi nima qilamiz. Buni men tushuntirib bera olmayman, lekin bu yerdan qattiq ovoz chiqdi, shunga sizlar ko'ryapsizlar. Bu ovoz bir nimadan kelyapti. Nima ovoz? Masalan, bir nima tushib ketgandir. Uni qo'rqishlik joyi yo'q. Bizda qishloq toza. Tok, tok, tok. Dastlab bular qo'rqyapti. Nima, qishloq hamma yoq top-toza. Meni nazoratim qishloq ostida. Короче, bu житель larga men hayronman. Ovoz chiqdi. Sen buni ko'rib ko'rishing kerak. Или bizlarga bir nima bo'lsa, seni sog' qo'ymayman. Nima bo'lar edi bizlarga? Bizlar temir odammiz вообще. Shuning uchun yuraymiz, biz hamma uyiga taka to'yga bo'ldi deb maza qilib yuramiz. Shuni baribir tekshirib ko'rishing kerak. Ha, Kompot, sen baribir tekshirib ko'rish kerak. Nima bo'lyapti sizlarga? Men hayronman. Hammangizlar og'zingizlarni lang ochgansizlar. Burninglarga bitta solaman, ketasizlar hozir, ketasizlar. Kompot, sen to'g'risini eshitmading, juda ham qattiq bo'ldi, qattiq. Sen buni tekshirib ko'rishing kerak. Hammasi nazoratim ostida deyapman. Ha, sen nazorating ostida. Hozir bir nima bo'lsa, seni sog' qo'ymayman. Bu житель larga tushuntirishdan 1000% ishonaveringlar, obunachilar. Житель lar tushuntiraverasizlar. Bizlar tushunamiz seni gapingni, lekin tovush juda ham qattiq bo'ldi. Do'stlar, shular житель larni gapiga kiryapsizlar. Do'stlar, житель larni gapiga kirmanglar. O'zi man mazza qilib yuribman-u. Mana tovush eshitilgan bo'lsa, qayerdan eshitilayotganini bilmaymiz. Ну, yerdan o't chiqdi. Kompot, aytyapman, yerdan ham shovqin eshitilyapti. Shunga sen buni ko'rmasang bo'lmaydi. Iltimos, bizani qutqar. Men sizlarni qanaqa qilib qutqaraman? O'zimni jonimni qutqarishim kerak. Ya yerdan tovush eshitganda zilzila bo'laman, zilzila bo'laman. Короче, man bilmayman. Короче, bu Kompot, ko'rinmas blok. Chiqolmayapman. Ye. Ko'rinmas blokmi? Uy, nima balo bo'ldi bu? Ko'rinmas blok. Men qamalib qoldimmi? Endi bizlar qishloqdan chiqolmaymizmi? Butni xolamam sindirsa bo'ladi, elib ko'rmas bedro'miz. Lekin bedro'k desa Kompot, bizlar endi qamalib qoldik. Buni sindirsa bo'lar ekan. Sindirib chiqishimiz mumkin. Butun dunyo shunaqa bo'lsa-chi? Qo'rqmanglar, shaharlar top-toza u. Top-toza qarich. Kompot, buni ilojini top. Agar topolmasang, короче, qo'rishyapti. Qo'rishyapti. U sehrga menga yordam bersang, bloklar paydo bo'lib qolaman. Men bilmadim, короче, sehrga. Menga bu juda ham Kompot, nima qilyapsan sehrgar yonida? Ha ha ha. Hozir sizlarni nima muammolaringizni bilmayman-u. Lekin topib ko'raman. Menga topsang bo'ldi-da, mana bu житель lar. Boltani qayerga ochyapsan? Boltani qayerga olib ketyapsan? Ye. Meni bu jinni ko'chirib o'tayapti. Bajotga josh. Hozir mana tushyapman. Ye. Steve'ni kallasimi? Hozir men senga damlama beraman. Menga tezroq damlamangni tayyorlab bersang beraman. Bu yerda ketayozim bor, men qo'rqyapman. Ha, bitta qistamay tur. Hozir beraman shu damlamangni. Qo'rqib ketyapman. Yordam ber, Kompot. Hozir sehrgar yordam beradi. Jim tursang, gaplashavering. Sen hozir mana shu damlamani olasan-da, ichasan, ili ichmaysan. Men bilmayman bu damlamani lekin tayyorlayman. Bilmasang nimaga tayyorlaysan? Jinni bilmasang, bilmagan yeriga bu tayyorlarmish. Nu, kallam 0 minus. Ha, kallaga til tegizma. Hozir bir sehrlayman. Iynagi chuqurada ko'rasan. Короче, menga so'kinishlar kerak emas. Xohlasang tayyorla, xohlasang tayyorlama. Bizani jonimiz o'zlarimizga kerak. Brat, endi shuning uchun qisib tur deyapman. Tushundingmi? Hozir ishkal bo'laman bu yerda. Hozir basharingga shu Osilib turgan basharangga bir musht uramanki, bu yoqini aytmayman. Seks. Hozir senga damlama tayyorlab beraman. Serasan. Og'zingni o'chirib tur. Bu rejalarga ham qo'yaversan. Ey, jonim, men siz nimani ko'ryapsiz? Og'zingizni lang ochyapsiz. Nima balo bo'lyapti sizga bilmadim. Bitta sho'lkanga xuya problemada. Na bu kallasi yo'q ham. Hozir men shu yerga narsa quraman. Sizlar esa qarab turasizlar. Bu yer mana shunday ko'rinmas blok. Bizlarga ashuna hal qilsangiz bo'ldi. Buni butun qishloq shunaqa blokda bu yerda. Mana житель lar qo'rqyapti. Shuning uchun bizga yordam ber. Ey. Video mana shu yerdan yordam ber, video demadida. Demadi. Do'stlar, men ham endi charchadim. Shuning uchun like bosib, obuna bo'linglar. Hozir biz endi buni davomini tarjima qilaman. Короче, bo'ldimi? Sehrgar? Ha, bo'ldi. Короче, video tugadi do'stlar. Like bosib, obuna bo'ling. Senlar nima ko'ryapsan? Tuboy miyalar? Xayr do'stlar.